Do'stlar, lekin bu yerda 85 lab yozib turibdi, akam 80 deb turibdi. Almashtirasizlar ekan. Man shu 3-4 yerda ko'rdim, shu bahosini yozib qo'ysiz, lekin 5 so'm 10 so'm qaytib aytdingiz. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Yangi yillarda ina arzon скидка do'konimizda hammangizni kutib qolamiz, do'stlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, kunlaringiz yaxshi o'tadimi? Yangi yil ham yotir. Men sizlarga shu o'zimizning yon narximizda arzon shop do'kon topdim, do'stlar. Bu yerda universal kiyim, siyim, xullas oilangizga kerakli hamma narsa bor. Hozir ko'rsatib прям обзор etib boramiz, do'stlar. Точно ориентир ga keladigan bo'lsak, ориентир ban tarafdan kelsangizlar, piyodan kelaverish, bu yerda Dima Hotdog, manimcha Yangiariqda bilmaydigan odam yo'q. Yangiariq tumani ixtisoslashtirilgan maktabni to'g'risida bo'ladi ekan bu, do'stlar. Bon tarafiga ketsangizlar, Bag'dod qazariz, xullas shu yo'l ustida bo'ladi, do'stlar. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Arzon скидка narxlarda qilib berib turibdi ekanlar. O'zim ham oqshom bir ikki narsani oldim. Bemalol kelib sizlar ham xarid qilsangiz bo'ladi. Kirganingizdan hozir bu yerlarni ko'rsatib o'tamiz. Farzandlaringiz bor, bilaman. Qishda masalan yangi yilga atir Qorbobo kiyim deydi. Bu yerda shunday kiyimlar ham bor ekan, xohlasangiz xarid qilsangiz bo'ladi. Hozir ichon tarafda sizlarga narxnomalar bilan ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Endi bizlar xalqimizga bir нормальный bir chiroyli narxnoma qilib berasiz endi. Yangi yil arafasida Narxnomalar bilan tanishtirsangiz. 10 000 so'mmi? Bo'lang. Tilla voyna 10 000 so'm. Yomon emas. Farzandlari bor. Farzandlaringizga Farzandlarına gap yo'q. Farzandlaringiz aynan yangi yilda подарка. Masalan, qarang. Olin. Bizani подписчик lar 4-5 bolasi bor masalan. Ava. Yana bitta kelishib qaytib berasizmi? Xudo xohlasa kelsalar kelishtirib beramiz. Bo'ldi, bemalol shu bizani aytib kelsangizlar, xudo xohlasa kelishiladi. Bu Qorbobo kiyimlar nechik? Keyin Qorbobo kiyimlarimizdan butun arzon скидка qo'yib turibmiz. Qarqizam bor? Ha, qarqizam bor. Qarqizam bor, Qorbobom bor. Shularga qo'shib. Hozir alifbe ham yaqin farzandlar ham qiziqib berib oladi-ku. 35 000 so'mmi Qorbobo kiyim, chiroyli to'ppilarim. Sifatlari ham zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. 35 000 so'mdan. Ha. Bu yerda o'zi hamma narsa bor ekan, bu tarafda shampunlar. Parfumeriya, Parfumeriya. shampun, bijouteriya, keyin tug'ilgan kunlari, ayna bayramlari, tartlar, sumkachalardan o'tasangizlar topib beramiz. Keyin bizada bunaqalar bor. 8000 so'mdan ish oppoq. 8dan. 8000 so'm. Bemalol boshqa do'kon bilan solishtirib ko'raverasiz. Bo'lsa 8000 so'm deb turibdi. 15 000 so'mdan sotilib turganlar 13 000 so'mdan ikki qatli, yaxshi xili bo'shi. Ha, bor. 13 000 so'm ishi. Tushunarli. 6000 so'mdan ham bor keyin. 6000. Oh, bu yerdan bir ko'rsatmasangiz bo'lmaydi. Kanselarajlar, Ha, bu tarafdan bor ekan. Hamma narsa topiladi bor. Hodisa falan turdagi narsalar bor ekan. Bu tarafdan Keyin bunda ayollarimiz uchun домашний lar, bolajonlarimiz uchun домашний lar bor. 30 000 so'mdan ayollarimiz uchun. 30 ming so'mdan. 30 000 so'mdan yine o'zlarimizda bo'ladi qo'limiz. Yerlari keladi bor, xudo xohlasa. Ha, yana necha yangiliklar bor ekan? Keyin kurtkalarimiz yine bunda oz qoldi. Скидка da bayram arafasi berib berdik. Ya, barakdan gap ko'rsating hali. 205 Buni ming pulini so'mdan 205. 200 ming so'm sizlar uchun yine. 200 ming so'mdan ishlari shu bola. Bu qanday qarang bu. Gap bo'lishi mumkin emas. Narxi ham ajoyib, xudo xohlasa. 200 ming so'mdan yine chiroyli kurtkalar ishlari. Bu taraf dulmalarmi? Ishlari bor. O'nlashtirasizlar. Kaltasi uzun kelaverasizlar. 200 ming so'm dedingizmi? Ha? Wow. Keyin ro'zg'orimiz uchun ham qozon, talon hamma narsa topiladi. Do'stlar, universal do'kon bu. Pullashtiraverasizlar. 10 ming shotdan bor lekin. Ha, bu tarafdan bor ekan. Ko'ynaklarimiz bor. Chiroyli. Keyin kartachali shuning ko'ynaklarimizdan ham kelgan. Hozir trendda bular. Qizlarimiz uchun, ayollarimiz uchun. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Baholar ham ajoyib qilamiz. Bu bahosini ichida? Sizlar uchun yana 110 ming so'mdan, 115 mingdan. Zekna tovar edi buni. Alloh. 110 ming so'mdan ekan, do'stlar. Almashtirasizlar. Qarshilab basalar. Ikki qatli. Xotin qizlarimiz uchun xalatlar yana. Ha. 150 ming so'mdan. Sizlar uchun klientlar kelsalar yana 145 ming so'mdan beramiz. Ishtonlar ham ikki qatli yana. Ishtonlar ham bor. Gap bo'lishi mumkin emas. Narxini narsa boshqa do'konlar bilan bemalol solishtirsangiz bo'ladi. И bu tarafda farzandlaringiz uchun ham va Bunday bu yerdan kichkina bor ekan. Toza dolgan papalarimiz uchun yana bu kurtkalarimiz bor 100 ming so'mdan. Чистый Xitoy bularimiz. O'g'il qiz bor. Ha. Kelaveradilar. И bu tarafdan ham bor ekan. Mana bundan kurtkalar bor yosh qizlarimiz uchun. Har xillari bor bular. Bularning narxi necha so'mdan? Bularning narxlari 150 ming so'mdan, 180 ming so'mdan. Shu aynan 150 ming so'mdan. Bang. Bular katta kurtkalar 180 ming so'm. Tovari Xitoy, isli originallari. Har xillari bor aynan bu. Ha, bunda bormi? Не знаю. Keyin мужской lar ham bor. 190 ming so'mdan yana кожа. Oh, bunga yaqinroqdan ko'rsatmasang bo'lmaydi lekin bu. Issiqqina do'stlar, farzandlaringizga bemalol olib bersangiz bo'ladi. 190 dedingiz buni. 190 ming so'mdan. İyi, bu tarafdan bor ekan. Shuni pullar deymizmi? Bularning narxi necha so'mdan shular? Bular 75 ming so'mdan yine 70 dan. angorga. Sizlarga Qalin ekanligi. Ko'radi, qalin oladi. Har xil ranglari bor bularning. Gap yo'q lekin. Angorga kichkina bolalar bor, yine 45 ming so'mdan. 45 dan. Gap yo'q. Xillari bor. İyi, bu tarafdan bor ekan. Bularda kurtkalarimiz bor yana qizlarimizga. 125 ming so'mdan ishlari nasos yana. Ranglari bor bularning. 125 dan ekan bo'lsa. Shu aytganimizning Kelsalar 120 ming so'mdan beramiz. bo'ldi. Bizdan aytib kelsa 120 dan beriladi do'stlar. Angorga yana qizaloqlarimiz uchun jempillar ham bor yana. Xo'sh, aka. İyi, bo'lmayaptimi? Farzandlaringizga bemalol olib bersangiz bo'ladimi? Xo'sh, aka. Qizcha. Bu tarafdan bor ekan. Yana Aytganimiz. arkamızda ro'mollar ham bor. Ro'mollar ham topiladi bu yerda. Sharflar, ro'mollar, har xillari bor. Kelinlarimiz uchun, ayollarimiz uchun. Oo, gap yo'q. Dim chiroylilari keldi. Bemalol opalaringizga olib bersangiz bo'ladi do'stlar. Masalan, tug'ilgan kunda shu bir kasini olib bersangiz ham so'nadilar. Shunday anasalarimiz bor bizani. Keyin qorbobo kiymaklarimiz ham oz qoldi. Berganimiz uchun Oh, yana bu yerdan bor ekan kattalarniki ham do'stlar. bor yana. Hozir elib beraman yoki qidirib yurganlar bo'lishi mumkin. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Narxlar ham arzon narxlarda qilib beradilar bizani aytib kelsangizlar. Keyin foto ko'ylaklarimiz qizlarimiz uchun. Bularni ham dim arzon qo'yib berdik. Ishlarimiz yine 85 ming so'mdan yine. 85 dan. Al, ullu karkes necha so'mdan dedingiz u? Hozir qiziqadilar. 90 ming so'mdan. Ullu 90 ming. Kattalari bo'ladi. Bedan bor ekan. Bunaqa Ullu foto ko'ylakimiz yine shu ikkinchi klass ham, uchinchi klass ham bo'ladi. Bularimiz yine 115 ming so'mdan 115 dan. katta. 3 qatli bular yine. 3 qatli etaklari. Har xil ranglari bor. Ha, bedan bor ekan. Planlashtiraverasiz do'stlar, bemalol farzandlaringizga qizcha olib bersangiz bo'ladi ekan. Keyin bunda yine o'yinchoqlarimiz, ko'rcharimiz ham dim arzon turibdi yine. Qishda bemalol oyoqingiz issiq turaman desa, bemalol ishora kelsangiz bo'ladi ekan. Ajoyib krossovkalar ham, ayollar ham va bolalar ham bor ekan. Planlashtirasiz. Krossovkalarimiz yine скидка da 50 ming so'mdan. Ha, bu 50 dan bular. Ha, 50 ming so'mdan скидка da bu. Gap yo'q lekin. Keyin вечерний ko'rishlarimiz yine 99 ming so'mdan. Dim qo'shroq ko'rishlar. Bo'laverasizlar. Bu yerda keyin ro'zg'or buyumlari yana hamma narsa. Soch, narsalar bor ekan. O'yinchoqlarimizning xil xili bor. Ha. Farzandlaringizga azob beradi bilaman, yangi yil oldi, bemalol ishora kelib xarid qilsangiz bo'ladi ekan. Turli madurlari bor do'stlar. Ha, bu tarafda ochkilar ham bor ekan. Ha. Hamma narsa topiladi. Bemalol kelaverasizlar do'stlar, hammangizni kutib qolamiz. Do'konimiz katta. Bundan tashqari assortimentlar bormi boshqadan? Bor, bor yana. Bor. Ich kiyimxonada ich kiyimlar ham bor ayollarimiz uchun hamma narsa topiladi. Ha, bu tarafdan bir ko'rsatib bersak yaxshi bo'ladi. Bandamiz qo'yadilar yana. Gap bo'lishi mumkin emas. Trikolarimiz bor, yana katta. Sifatlari zo'r 35 ming so'mdan ichlari nachos yana. 35 danmi? Ha, 35 dan. Gap yo'q, issiqqina ekanligi. Keyin bolalarimiz bor, kattalarimiz uchun, keyin o'rtacha yoshli спортивный larimiz ham bor yana bemalol. Buni narxi nechadan? Bular 85 ming so'mdan. 85 ha. Planlashtirasiz do'stlar, lekin yomon emas, do'konimizda gap yo'q. Har xil kurtka, спортивный, triko, muammo yo'q. Kurtkalar ham bor yana. Umuman sifatini gap yo'q yana. Bu nechi? Bu ham qalin narsaga o'xshab turibdi. Qalin qalin bor. 65 ming so'mdan. Ichini qarang. Ichlari nachoslar hammasini. Bu tarafda bor ekan. Va jempillar 80 ming so'mdan, 60 ming so'mdan jempillar. Moskva chalvorlarimiz ham gardina. Triko o'xshash yumshoqqina tovarlari zo'r lekin. Insonlar ham bor. Va buning Bandim akkuratni ko'rsanlar ekan. Chiroyli. Endi bularni ichini qarang. Bularning narxi nechadan? Bular 280 dan. 280. Bular 285 dan. Endi ichlari. Bu shunday ekan, pochtang, lekin qalinroq variant ekan. Akkuratni ko'rsanlar ekan bu. Bular 60 razmerachalim bor. Katta rang. Bular 285 dedingiz, bu 280. Bu taraf? Ayollarimiz uchun bor yine. Bularimiz 100 ming so'mdan yine qalin. Bularni Bular 80 ming so'mdan qarshili. Do'stlar, lekin bu yerda 85 lab yozib turibdi, akam 80 deb turibdi. Xullastirasizlar ekan. Men shu 3-4 yerda ko'rdim, shu bahosini yozib qo'ysiz, lekin 5 so'm 10 so'm qaytib aytdingiz. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Yangi yilda yine arzon skidka do'konimizda hammangizni kutib qolamiz do'stlar. Arzon shopda kutamiz yine shu bala ayollarimiz uchun. Juda chiroyli turadi. Buni narxi nada? 460 ming so'mdan ko'p ko'pimiz. Bomba skidka bilan 1 milliondan kam berib turganlari yo'q yine. Qo'shlar ko'rsanlar ekan lekin do'stlar. Chiroyli bular shu bala. 100% originali yine Xitoy. Yine ichlari. Gap yo'q lekin. Keyin shu bolalar ham bor yine. Qizlarimiz uchun 188 ming so'mdan yine. Bu qalin narsa ekan lekin. Bu akkuratni ko'rsanlar ekan, bu qarang. Bir необычный. Keyin benim usta kiyimlarimiz bor. Qizlarimiz uchun, o'g'il bolalarimiz uchun bularimiz Bolalar uchun ham bor, hang. Bolalar Shunday. uchun ham bor. Wow. 130 ming so'mdan yine. Bu taraf? Chalg'ur banda yine ayol qizlarimiz uchun qalin xalat ishtonlar ishlarini asosiyna chiroyli. 180 ming so'mdan ekan. Hozir eng ko'p sotib turgan duvokalarimizdan shular yine. 150 ming so'mdan jemper tovar qalin. Gap yo'q. Tanışdırarsa dostlar, mən sizlərə arzan narxda chiqarib berdim. Bu yerda tovoq chanaqimiz, qozon, xullas hamma narsa bor. Bu tarafdan bir ko'z bersangiz bo'ladi. 1000 marta eshitgandan bir marta kelib ko'rgan afzal do'stlar. Mening arzon do'konni yangiliklarni men ko'rmadim. Yangi yilda bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Yana bir rentini bir tushuntiradi. Ya'ni Aralashtirma, yomon. Yangi yilni o'zingiz bezamagan bo'lsangiz, bu yerda bezaklar ham bor ekan, turli-turli. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana do'stlar, planlashtirasiz, do'konimiz katta. Ha, ham kassaga. Klientlar kelib yotdi do'stlar. Klientlardan bir sezlar ham bo'ladi. Kelsa ko'chadan yana bir ma'lumot beradi xalqimizga. Bismillah. Yana. Gelasizlar, ko'rasizlar, mana chiqish xalqi ko'p ko'radi. Videoni necha minut oldi? 15-25. Gap bo'lishi mumkin emas do'stlar. Hammasi sizlar uchun. Archalar ham bor, xullas chilok pilok degandek, hali o'zingizni bezamagan bo'lsangizlar, bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Opalaringiz uchun. Xullas, yo'q narsamiz yo'q do'stlar. Hammangizni kutib qolamiz. Orientir bir yakrakni ko'rsatib yangi yo'lga chiq. Bu taraf Xiva tarafdan kelaverish, bu yerda Urganch quruv Dima Xodokning yanında bo'lar ekan do'stlar. Bu taraf Bog'ot tarafa ketarish yo'l bo'ladi. Planlashtirasiz, shu yerda arzon shotda yozilib turibdi. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Do'stlar, narxlar bilan tanishtirdik, qo'ldan kelgancha tushunmagan ma'lumotlaringiz bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'yib beramiz. Bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bir like ham bossangizlar, tez-tez videolarni chiqarib boramiz. Sog' bo'linglar, salomat.